o'zi olam bilan barcha eldoshlarimizni, yurtdoshlarimizni tabriklaymiz. Endi bu bayramga kelsak, bayram avvalambor elimizga, yurtimizga bir shukuh bag'ishlaydi. Bayram bütün san'at ahliga, ijod ahliga bir kayfiyat ulashadi. Yil har yil rang va rangligidan o'zgarib turadi. Mana bugungi masalan bayram o'tgan yilga qaraganda juda ham bir boshqacha. Masalan aytaylik, nima dedi? Hali o'zini xalqchil bir folklor qo'shiqlarini va yangi uslubda ishlangan raqslarni aytasizmi? Hangomalar hammasi mana shu bayramda mujassam. Bugun programmani ko'rgan odamni dili yayraydi. To'g'risi buni men bir san'atkor sifatida aytayapman. Shunaqa bayramlar yurtimizda ko'p bo'laversin. Biz san'atkorlar hech qachon shu xalqimizni, elimizni yaxshi kunida xizmat qilib charchamaydi. O'zi men Navruzda tavallud topganman, tug'ilgan kunim 22 mart sanasida. Bu bayram men uchun hamma bayramlardan tubdan farq qiladi. Juda ham qalbimga yaqin, juda ham men sevgan bayramlardan hisoblanadi. Navruz bayramidagi bayram men uchun o'ylaymanki dunyoda yo'q. Davlat tadbiri aynan qanday kechadi siz? Chunki birinchi yil qatnashingizmas. Qancha yildan beri anana bo'lib qolganda, men har yil bir hayajon bo'ladi. Albatta, albatta katta sahnani o'ziga yarasha hayajonlari, mas'uliyati bo'ladi va sharafli bir mas'uliyatli bir ajoyib o'ziga yarasha holatlari bo'ladi. Bu yil ham o'zigacha tayyorlanayotgan bo'lishi aniq, sababi hali kirib ko'rmadim, to'g'risi. Lekin o'zini kasbini ustalari, rejissyorlar, san'atni haqiqiy fidoyilari jalb qilingan. Bayram tabrigi bilan. Chin qalbimdan tabriklayman, ilohim har bir yurtdoshimizning qalbida bahor hukmron bo'lsin. Xoh 100 yoshda bo'laylik, xoh 15 yoshda, xoh 7 yoshda qalbimiz bahorga va unday go'zalliklarga to'la bo'lsin. Bizning Ayqosh ansamblining o'yinchilarimiz bizlar shu Navruzga ko'p yillardan beri qatnasamiz Toshkent qalasida. Mustaqillik bayramlarining birinchi yasidan boshlab qatnasamiz. Bizlarning balet mistrimiz O'zbekistondan Qoraqalpog'iston xalq artisti Bulat aga madrim bizga shu Qoraqalpog'cha harakatlarni o'rgatib, tanslarni qo'yib kelmoqda. Bizlar shuni o'ynaymiz. Bu yil qanday kechyapti jarayon, tadbirga tayyorgarlik jarayonlari? Tayyorlik juda qizg'in ketyapti. Bizlar azali kech yaxshi tayyorlanib atırmız. Hamma sharoitlar yaxshi. Aynan qaysi qo'shiqqa tayyorgarlik? Bize Qoraqalpoqning Qara Jo'rg'a o'yinini olib kelganmiz. Davlat tadbirida birinchi ishtirok etishim deyapsiz. Umuman jarayonlar qanaqa ketyapti va qaysi qo'shiq bilan ishtirok etyapsiz? Namangan haqida qo'shiq ijro qilyapman. Men birinchi marta qatnashdim to'g'risi Navroz tadbiriga va men bundan juda ham xursandman. Navroz bayramini juda yaxshi ko'raman. Shu yoshligimizdan shu Navroz deganda sumali bir yasharish, yosharish ko'zim oldiga keladi. Hayajon bormi? Birinchi sababi katta. Albatta, albatta hayajonsiz san'atkor bo'lmasa kerak. Albatta hayajon bo'ladi. Lekin oliy xursandchilik-da bu hayajon. Navruz bayramida yurtdoshlarimizni tabriklayman. Butun yurtdoshlarimiz Navruz bayrami bilan tabriklayman. Navruz kayfiyati, Navruz shukuhi yil davomida tark etmasin hammani. Albatta birinchi marotaba shu davlat tadbirimizda shu Navro'zda chiqishimiz biz uchun unutilmas voqea bo'lib qolgan. Albatta endi bundan ancha yil avval hali yosh bo'lganmiz. Katta-katta san'atkorlar bor edi va hayajon, kuchli, juda ham talab yuqori. Mana hozirda o'zimiz bilan yelkama-yelka bizni qo'l ostimizda o'qiyotgan shogirdlarimiz ham biz bilan birga sahnada o'sha katta-katta asarlarni ijro qilib, xalqni nazariga tushyapti, olqishlarga sazovor bo'lishyapti. Endi bu umumiy bayramimiz. Bu bayramni hammamiz kutamiz. Qishdan keyin shu bahorning kelishini intiqlik bilan kutamiz. Ayniqsa bu yil juda ham qish cho'zilib ketdi. Biz kutgan qorlar qishda bo'lmasdan bahorni ilk kunlaridan shunaqa chiroyli qorlar yog'ib berdi. Xuddi bir nur yog'ilganday bo'ldi. Xuddi bir dehqonlarimizga paxta dalalariga yoki ekinlarga shunday bir oziqa nur tushganday bo'ldi-da.
Xudo xolisa men o'ylaymanki, dehqonlarimizning xirmonlari barakali bo'ladi. Assalomu alaykum. Hamma vatandoshlarimizni Navro'zi olam bilan chin qalbimdan tabriklayman. Bu kunga yetib kelganimizga behisob shukr. Birinchi tadbirda qatnashchimiz bu tadbirda yetkazganiga shukr. Yurtimiz tinch bo'lsin. Yana bir karra bayramlar muborak bo'lsin. Navro'z bu yangilanish. Yangilanish ko'z oldimga keladi va tabibimning ashulamizni ijro etyapmiz va albatta hayajon bor. Sizga taklif qilishganda nimalar kechdi xayolingizdan? Shukrona, tamam. Tadbirda birinchi marotaba qatnashishim emas. Davlat tadbirlarida juda ham ko'p marotaba qatnashganman. Va menda premyera bo'ladi. Mualliflik qo'shig'im bilan qatnashyapman. Farvona deb nomlanadi. O'ylaymanki, muxlislarimizga yoqadi. Navro'z bayrami tayyorgarligi juda ham avjida. Umuman Navro'z bilan bog'liq qandaydir an'analar bormi oilangizda? Har yili qanday kechadi? Bizda an'anam bitta. Kim qaysi tadbirda chiqdi? Onajonimman. Hammasini kechqurun hammamiz oila davrasida yig'ilib tomosha qilamiz televizion orqali. Sumalak yoki boshqa milliy taomlar bo'yicha. Oilaviy juda ham ko'p yig'lardik. Ammalarim, ularning farzandlari, amakilarim hammamiz yig'ilib sumalak qilardik. Endi hozir hamma katta bo'lib qoldi. Menimcha hozir qiyin. Navro'z deganda nimalar xayolingizga gavdalanadi? Navro'z bu uyg'onish, bahorning uyg'onishi. Navro'z qanaqadir yorug'lik bayrami, kayfiyat bayrami deb hisoblayman. Bayram tilaklaringiz yurtdoshlarimga. Barcha yurtdoshlarimizni Navro'z ayyomi bilan chin qalbimdan tabriklayman. Iloyim mana shu bahor kabi go'zal bo'lib ochilib yuringlar. Bizlar Surxondaryo viloyati Sho'rchi tumanidagi Bulbuli go'yo xalq etnografik ansambliga qatnashib kelamiz. Men pensionerman. Pensiyaga chiqqanimga 10 yil bo'lgan. Lekin yana 2 yildan buyon kep bu yoshlar ukalarimiz qo'ymadi. Qatnashib kelyapman. Mana bizlar hozir chiqish qildik har xil programmalarda. Bir ikkita telekanallarga ham borib keldik. Yana chaqirishyapti. Ansamblimiz yaxshi. 1983 yilda tashkil bo'lgan. Ana shuning uchun qo'ymaydi-da endi bizda hamma urf-odatlar bizda. Surxondaryo folklorini hali uyasi desa bo'ladi. O'shaning uchun kelganimizda bizga juda qiziqish katta bo'ladi. Biz xalq urf-odatlarini shu hali mavsumiy qo'shiqlarni olib chiqamiz. O'shaning uchun qiziqish yaxshi. Siz uchun qiyinchilik tug'dirmaydimi qatnashish kerak? Yo'q, endi men o'zimga yarasha hali kuchim yetadigan joyida qatnashaman. Qolganda yigitlar bilan ha deb quvvat berib ularga motivatsiya deydimi o'shaqa narsalar berib, bunday qilinglar, bunday qilinglar deb bilganimcha o'rgatib turaman. Sizni chalg'itganim uchun uzr, lekin sizga bir qiziqarli ma'lumot aytmoqchiman. 16 yildan buyon media olamidagi eng yirik portallardan biri Teshuz endi o'zbek tilida ham faoliyat yuritmoqda. Instagram va YouTube sahifalarimizga obuna bo'ling va videoni ko'rishda davom etishingiz mumkin. Va albatta like va izoh qoldirishni unutmang. Rahmat. Bu yilgi Navro'z tadbirida Yurtim chiroyi deb nomlangan qo'shiq bilan ishtirok etyapmiz. Albatta bu menimcha do'stlarimizga yoqadi degan umiddaman. Odatda oilaviy Navro'zni bayramni nishonlash bo'yicha qandaydir an'ana bormi oilangizda? O'ziga xos. Oilamizda to'g'risini aytsam, ancha yildan beri sal to'xtab qoldi, lekin yoshligimizdan esladigan bo'lsam, yoshligimizdan buvimlar har yili sumalak qilardilar, barcha qarindoshlarni yig'ib o'sha bahorda biron bir nima deydi bahor sumalaksiz o'tmagan xonadonimizda. Oxirgi yillarda qanaqa o'tyapti oilangiz? Yo unchalik shukuh sezilmadimi uyda? Yo yaqin o'rtada nima deydi bu buvimlar olamdan o'tganlardan keyin bu an'ana to'xtab qoldi hozircha. Lekin uni davom ettiramiz degan umiddamiz. Menga bu nima deydi bu an'ana juda ham yoqadi. Chunki hamma qarindoshlar yig'iladi. Ayniqsa sumalakni ham nima deydi ta'mi o'zgacha. Insonga bir foydali tomonlari ko'p deyishadi. Men o'zim yaxshi ko'rib iste'mol qilaman. Qolaversa oilamizda ham juda ham yaxshi ko'rishadi. Yurtdoshlarimizga bayram tilaklaringiz. Barcha aziz yurtdoshlarimizni Navro'z ayyom, bahor bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. Bu bahoriy kayfiyat, bu bayramona kayfiyat yil davomida hech qachon tark etmasin. Xonadonligida faqat yaxshi kunlar, to'ylar bo'lsin. Bundan foydalanib men barcha yurtdoshlarimizni Navro'z bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. Sihat salomatlik, har doimgidek uzoq umr, tinchlik, xotirjamlik, xonadonlarga fayzu baraka va yurtimiz tinch bo'lib ko'z tegmasin deyman. Mana shunday ozod va obod yurtda shunday bayramlar hech qachon tugamasin. Navro'z bayrami Munojat Yo'lchiyeva oilasida yoki uni o'zi qanday o'tkazadi har yili?
Ananalar var mı? Kızlar da var mı? Olmayan. Albatta. Bahar kelishi bilan menda xuddi shunday bir nima bor, sog'inch. Sumalakni yaxshi ko'raman. Ko'k tushvarani o'zim ko'klarni bozordan olib kelib, o'zim chiroyli qilib qo'l bola qilib uyda tugaman. Chunki xuddi kelinlarimiz endi bu narsani aytish mumkinmi yo'qmi, bosh qorong'i bo'ladiki, biror narsani yegisi kelib. Xuddi shunga o'xshab bahor kelganda men ham shu narsani yegim keladi. Kimdir sumalak qipti desa, voy, o'sha sumalakdan menga ham olib kelsak-ku degan ilinch bo'ladi-da. Shuni meni o'rtoqlarim, do'stlarim, atrofimdagi insonlar yaxshi bilishadi. Qayerda sumalak qilingan bo'lsa, menga albatta o'sha sumalakni ilinib olib kelib berishadi. Shuning uchun oilamizda mana sumalak, undan tashqari ko'k chuvarar, ko'k manti, somsalar qilib yeymiz. Bu urfga kirgan. Qanday sizga aytsam bo'ladi? Endi birinchi Navruz bayramida chiqish bu endi men uchun endi bu hayotdagi eng bir yaxshi kunlarimdan bittasi bo'lgan. Navruz bayrami shunday bir bayramki, shu haqiqiy O'zbekistonga bir yangilik kelganligini bildiradigan, haqiqiy bildiradigan bayram. Endi qanday xotirlayman? Yaxshi xotirlayman. Necha yildan beri qatnashib kelasiz? Orada tanaffus ham bo'ldimi? Tanaffus bir 2-3-4 yil tanaffus bo'ldi. 3-4 yil tanaffus bo'ldi. Mana shu qatnashib kelamiz, taklif qilinsa, bajonidil dil kelib qatnashamiz. Shu. Bu yil qaysi qo'shiq bilan qatnashasiz? Bu yil yangi qo'shiq. Shu Xudo xolasa do'mbira haqida qo'shiq. Xudo xolasa mana efirga chiqqandan keyin o'zlaringiz eshitasizlar. Mana shu Navruz bayramida premyera bo'ladi Xudo xolasa. Va yaqinda buni bizlar Turkiyada klipini olib keldik. Mana shu YouTube kanallarga qo'ydik uni. Yangi qo'shiq. Davlat tadbiri san'atkorga nima beradi? Ijodkorga fikrlaringiz qanaqa? Davlat tadbiri bu hamma san'atkorga ham bu davlat tadbirida qatnashish nasib qilmaydi. Men o'ylaymanki, davlat tadbirida mana shu Navruz, mustaqillik, mana shunaqa davlatimizning katta-katta tadbirlarida bu san'atkor ishtirok etishi bu san'atkor uchun endi o'sha masalan bo'ladi. O'sha uni qilgan mehnatlarini mas'uli deb o'ylayman. Baxt. Baxt hammaga nasib qilmaydi. Odatda Navruz bayramini Og'abek Sobirov qanday nishonlaydi? O'ziga xos an'anasi bormi oilada yoki shaxsiy o'zida? Endi bizlar har yil shu sumalak qilib, do'stlarni chaqirib, sumalak sayli bo'ladi-ku. Shuna qilardik, endi 1-2 yil bo'ldi, ba'zi sabablarga ko'ra bo'lmayapti. Endi Xudo xolasa bu yil qilamiz deb turibmiz yana. Shu bahor kayfiyati har bir insonga, har bir eldoshimiz, yurtdoshimizga bir iliqlik, ya'ni mana shu kelajak kelayotgan bahor, kelgan bahor xayrli bo'lib kelgan bo'lsin hammamizga. Biz bilamizki, odatda davlat tadbirlarini odamlar, xalqimiz tayyorini ko'radi-da, tayyor mahsulotni ko'radi. Lekin tayyor mahsulot pishguncha qanaqa mehnat bo'lishi, qiyinchiliklarda faqatgina bu ijodiy jamoalar, san'atkorlar o'zi biladi. Umuman qanaqa ketyapti bu yil? Endi mana ko'rayotganingizdek, mana shu katta bu jamoani birga ishlashni o'zi juda ham qiyinchilik tug'diradi. Masalan, mana necha yuzlagan mana bu yerda hozir raqqosalar, san'atkorlar, teatr artistlari, boshqa va hokazoda, xullas bularni hammasini bir joyga yig'ib, boshini qovushtirib bir go'zal bir programma qilish bu o'zi bo'lmaydi bu narsani. Juda katta bir mas'uliyat, katta bir bir fidoilik talab qiladi. Shuning uchun shu meni boshida turgan nima dedi rahbariyatga men o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Chunki mana men masalan bitta ansamblda rahbarman. Bitta ansamblni shu boshqarishni o'zi shunaqa kezi kelganda muammolar tug'diradi, shunaqa bir mashaqqatlar bo'ladi. Buni endi biz bilamiz bu narsani-da. Endi buni yuzlagan kerak bo'lsa minglagan bir katta darajasida bu daraja oti bu. Shuning uchun hammaga
omad tilayman, yana bir bor bayram bilan tabriklayman. Biz Farg'ona viloyati Quvasoy shahridan keldik. Quvasoy navolar fakro haq jamoasi. Bu yil birinchi marta Navruz bayramida ishtirok etyapmiz. Qanaqa ketyapti jarayonlar? Juda yaxshi, chiroyli. Sizlar baribir shu paytga qadar tuman yoki viloyat Navruz tadbirida qatnashib kelgansizlar. Respublika miqyosida tadbir bir farqi bormi? Nimalarda sezilyapti? Farqi bor ekan, mashg'ulotlar juda katta ekan. Ko'rdik, ancha tajriba orttirib oldik. Mas'uliyatli hammasi, qoniqarli. Yaxshi o'rilyapti, xursandmiz. Bizni ham mehmon qilishib, xursand qilib olib yurishibdi vaqtida. Vaqtida abetlar, zaftirik hammasi yaxshi bo'ldi. Aynan qaysi xalq og'zaki ijodidan ijro qilyapsizlar? Biz o'zimizni milliy qo'shiqlarimizdan Tamaraxonim ijro etgan Yalo yalo qo'shig'ini ijro qildik. Tomga qo'ydim sholini ya, yalla jonim yalla. Ha ko'tara bilan polini ya, arami jonim yalla. Ha ustimga xotin olsang, yalla jonim yalla. Ha qiynab olsin jonini ya, arami jonim yalla. Ha qiynab olsin jonini ya, arami jonim yalla. Ha qo'limdagi uzigima, yalla jonim yalla. Chiroqda yaltiraydi ya, arami jonim yalla. Meni bitta yorim bor, yalla jonim yalla. Oftobda qal